Xudo remont qilishga harakatini ekan. Mana ochilar ekan. Ko'chalarni novvoyxonalar bor, bu yoqda ochilib ketgan. Shifoxona remont qilishga ochilar ekan. Ha ha. Hey. Bitta ancha ochilish marosimi bo'ladi. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Bormisan? Rahmat. 11ga chollar bilan endi yuzga chiqmoqchi edim. Qachon hali? Ertaga ochamiz deb. Ha. Hozir ochib yuboraylik, balki kelib Ayol, men aytganim man vodoprovod o'tkazadi deyapsan. Sen ochmasang ham man bilan o'tkazadi yo'q. Shuni aytmoqchi edim man. Gaplashib keldim ular bilan. Ham tortib ketadi, sizga xalaqit qilmaydi dedi. Xalaqit yo'q, xalaqit qilsa qilmasa o'shangacha remont qilasan-da, undan keyin bemalol nima qilasan. Ochasan. Bugun ochib yuboramiz. Ha, ochmang. 11ga chiqasiz Xudoyiga. Chollarni aytdim. Masjidda telefon, masjidda aytdim. Bu hammasi kechasi. Yo bismillahirrohmanirrohim. Allohim. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Hormanglar, muborak bo'lsin. Rahmat. Ha, yaxshilikka. Mayli, hiylagar bosh. Barakasini bersin. Boshlab deylarmi? Hormanglar. Alloh barakasini bersin. Ancha chiroyli joy bo'pti. Yaxshi shay. Baraka topsin. Ancha chiroyli joy bo'pti bular. Ancha xonalari bor. Ancha remont qilishdi. Xonalari bor. Hormanglar bolalar. Xonalari bor. Chiroyli joy bo'ldi ancha. Shifoxona toshdan remont qilindi. Zamonaviy bo'lib chiroyli shifoxona bo'ldi bu mahallada. Shifoxonalari bor. Bu hammasi chiroyli joy. Oshxonalari bor ekan. Hormanglar. Charchamayapsizlarmi? Alloh barakasini bersin. Oshxonada hammasi chiroyli pokiza joy bo'libdi. Alloh barakasini bersin. Chiroyli joylar. Ancha chiroyli choyxona. Turadigan joylar. Hamma yoqda kottejlar qurilyapti. Chiroyli joy bo'ldi ancha. Alloh barakasini bersin. Rivojini bersin. Kelaversin. Dam olishga ancha yaxshi joy bo'libdi bola. Alloh barakasini bersin. Ishlashyapti. Harakat qilishyapti. Buni choyxona ancha chiroyli bo'ldi, zamonaviy choyxona. Alloh barakasini bersin. Yaxshi ishlanglar. Ha. Zamonaviy yaxshi bo'pti choyxona, chiroyli bo'pti. Yaxshi dam oladigan joy bo'pti. Ishinglar rivoj, barakasini bersin. Yaxshi ishlanglar. Alloh barakasini bersin, yaxshi joy bo'pti. Ishlashga mana ochildi. Endi choyxona. Alloh barakasini bersin, bolani ishingda rivoj bersin. Mayli, yaxshi ishlanglar. 11ga chiqasiz, Xudo odam. xohlasa, shu yerdaman man, xabar olib turamanu man ko'pincha. Man bundoq qarasangchi, o'zgarish bo'lyapti nima. Kecha ham nima aytuvdilar? Mahalla komissiyasini ko'ruvdim ertaga. Kechqurun 12dan keyin qilgim kelmadimi? Ertalab chiqamiz. Ha, ertalab yaxshi edi. Uxlab qolman o'zim o'sha. Bildim man o'zim, bildim. Boyam kelganda yo'q edi, aylanib chiqib ketdim. Oshpaz olib kelishim Voy, kerak. bular nima harakat qilyapti dedim, man boya kirib ketdim. Mashina bir turuvdi, ani nima mashina ketgandir dedim. Keyin bir qarasam harakat. Mayli, Alloh barakasini bersin, rivojini bersin. To'rttasiz. To'rttaman, Xudoga shukr, rahmat. Hammasi baraka.